Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, chorva havuz obunachilari. Shu simmentallarimiz sotiladi. Bu o'zini bolasi rodnoy. Birinchi qo'y mol ham birinchi qorin 2 kuray. Bu o'zini bolasi buqacha rodnoy. Bunisi qo'shilgan. Buqacha bu ham. Qo'shilgan. Narxi 30 million bo'lishi. Dastlabkilarini qilib beramiz chiroyli qilib, kelishtirib. Narxi bo'lishi 30 million. O'zi ikkita bolasi bilan 10 ta sutga beramiz. Bitta bolasi bilan 22 ta sutga beramiz. Bunisi ikkinchi qorin, o'zini bolasi urg'ochi 16-chi, ikkinchi qorin bu ham semental, bunisi ikkinchi qorin. Bunisi ham xuddi shunaqa bolasi rossiyskiy buqacha qo'shilgan, narxi 30 million so'm bo'lishi, dastavkasi ichida. Dastavka qilib beramiz kelishtirib. Ummonlarimiz maxsus video bo'lyapti. Sotiladi, hammasi dastavkalarni chiroyli qilib qilib beramiz. Yuvosh 4 yilini oyoq qo'llari soq. Endi bunimiz rossiyskiy bo'g'ozimiz. 20 ta sutga beramiz. 10 kun 15 kunlarda tug'adi. Mana yelilari yelin sop qolgan. Xudo xolasa chiroyli. Ikkinchi qorin bu ham. Narxi 20 million so'm dastavkasi ichida chiroyli qilib qilib beramiz. Simmental bo'g'ozimiz. Bunisini sal ozgincha shoqi bor. Bir tomonida ikkinchi qoringa bo'g'oz bir 20 kunda tug'adi. 20 ta sutga beramiz. 20 ta sutga beramiz. Narxini 23 million qilib beramiz. Semental. Bunisi ham ikkinchi qoringa semental bo'g'oz. Ikkinchi qorin 8 oylik bo'lgan, 1 oyda tug'adi, yana sop qolgan. Kelilar ko'chib qolgan. Narxini 25 million so'm kelishtirib qilib beramiz mana. Chu, chu, janob. Kallalarni ham o'pdi. Oyoq qo'llari yuvoshliklari sog' cho'tki, hamma yo'q yaxshi. Bunisi bir 20 kunga bormay tug'adi, xudo xolasa. Yana sop qolgan, yelalari qizarib, cho'tki bo'lib qolgan. Mana bari 7 semental bo'g'ozlarimiz bor toza. Narxi 30 million so'mdan bo'lishi. Uchalasi ham o'rtada esa birinchi qorin 2 kuray, bunisi ikkinchi qorin 6 kuray, ikkinchi qoringa. Chojanovar, chojanovar. Maxsus video ko'ringlar. Yetkazib berish xizmatlari ichida narxlarni kelishtirib qilib beramiz. Bunisi 2 kuray mashinasi. Birinchi qoringa 25 ta sutga beramiz. Bunisini 30 ta sutga beramiz, ikkinchi qoringa bunisi. Çocuğunu var. Bana. Bu mollarımız satıladı. Ayak kolları, yuvaşlıları, hem yoku çöt ki. Daha olası. Bereket olmasın. Olsalay. Bana. Turu şunu karınca ana varla. Bana. Çö. Oliler, körüyle, oliler. Daha olası. Bunu mollarımız hem var, bunlar hem var. Çeliştirip nahlarını kıbiramız bana. Çorba havuz abunacılar. Mahsus video. Kelishtirib qilib beriladi hammasi. Mana. Mana 23 millionga bunisini ham qilib beraveramiz bo'lishi. Bunisini 21 million qilib beramiz bo'lishi. 20 tadan sutga. Ag'dan kelgan mollar hammasi, pervazniy mollar. Avstriyadan kelgan mollar hammasi. Bularimizni 30 million so'mdan qilib beramiz. Bittadan buzog'i qo'shilgan. Bunisi qo'shilgan, unisi ham qo'shilgan. Narisi o'zini bo'lasiz. Bunisi rossiyskiy bo'g'ozimiz. Buqacha bolasi. Qo'sh. Olib chiq bolasini. Sog'ida qo'yib, o'yinlayapti deb o'ylayman.